Assalamu alaikum kadir dostlar, aziz anlaşılar. Bilet narxiga keldik. Toptistan metro Toptistan aziz dostlar. Hozir narxlarni chiqarish kerak aytamiz. Noyabr oyini biletlarini. Ha, ko'rib turgan soshat biletlar. Like basib. Qadrli sizlarga aytaman. Marhamat, hozir videoni boshlaymiz. Akamiz narxlarini so'rab aytib boradi. Aziz dostlar, Shahboz akamiz o'z narx-navolarini tushuntirib boradi. O'zbekiston, Moskva. Hayırlı reisler Shahboz aka. Assalomu alaykum, hurmatli o'g'lonlar. Har kun bora. Har kun bora, 8500 dan boshlanadi narxlar. Dushanbega kelsaklar, pensatkasi bor 12500 dan 14000 gacha. Primoy reyslar 15000. Bagajlar qancha aka ularni? O'zbekistonga har xil 23 kilolik bor, 30 kilolik bor. Tojikistonga 23 kilo plus 5 kilo. Yana qaymam nomerlarga telefon qilsalar aka, bemalol arzon qilib sizga taqdim etamiz. Mana kartani nimalar bor, Covid-19 ga o'sha yerdan o'tgan-da? Da, bu aeroportda 2 soat. Aeroportda o'tadi. 2 soat. Hammasi ma'qul beradi. 2750 so'm bo'ladi. 2750 so'm, ha? Aka, rahmat kattakon. Mayli aziz do'stlar, qancha bo'lsa ham yangiliklar eshitdingizda narxlarni. Telefon qilib bemalol murojaat qilib so'rasangizlar bo'ladi narxlarni aziz do'stlar. Mayli, sog' bo'lasizlar. Thank you.